Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ прицеп imiz tayyor oldi. Bugungi sanaga 2025-yil 15 noyabr kuni bu прицеп imiz, xudo xohlasa, доставка xizmati bilan yo'lga chiqyapmiz. Bu прицеп imizni Buxoro viloyati Shopurkon tumaniga berdik. Yana shu справка si Buxoro viloyati Shopurkon tumanina. Bu sozandidachi yigitlarga berdik mana, yana aytgan размер larida ishlab berdik. Yana Damas risollar bilan. Buni размер i 1.32 metr bo'ldi. Bortdan balandligi 1.5. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Narxini keladigan bo'lsak, 10 million 300 ming so'm bo'ldi. Salonlar ham qo'yib berdik. Yana bu yerda yana бирка si, bu yerda kuzov nomeri. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda прицеп larimiz bor. Bu прицеп imizni o'zimizning Xazarisga berdik. Xorazm viloyati Xazaris tumanida. 1 ukirka, 2 ukirk. 10 million berdik baquvvat etib. Пружина lar qo'yib, taglari 3,5 santimetrlik qalin qo'llardan bo'ldi. Buni ham bu yerda бирка si, bu yerda kuzov nomeri. Tomosha etib berdik. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda прицеп larimiz bor. Dokumentini kerak bo'lsa, shu справка oladi. Oq прицеп imiz. Bu silindrli bo'ldi. Ha, kolonka, to'ylarga kolonka yuklash uchun silindrli qilib berdik. Tekis disklardan chiroyli qilib berdik. Kimga shunday прицеп larga kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda прицеп larimiz bor, заказ bilan ham ishlab beramiz, tayyor прицеп larimiz ham bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Buning narxi 10 million 300 bo'ldi, buniki 10 million. Фаркоп i, elektromontaj hammasi ichida.